Hormanglar akalar, yaxshimisizlar, tuzukmisizlar? Предсезон qalay bo'lyapti, предсезон? Biz mana bog'layotibmiz. Пресс lar nechi pul bo'lyapti? Qayerlarda nechi pul bo'lyapti? Bizda xudo xohlasa 5000, 6000 bo'lyapti mana shu пресс lar. Shundan olib turibdi. 2000 so'm bog'layapmiz. Ip qimmat bo'lib ketdi, 40 ming bo'ldi. Ip sizlarda nechi pul bo'lyapti? Yozib qoldiringlar kommentda. Konditsionerga nechi bu? Issiq havoda dedi. Muzdagina nima yetsin? 5 gradus. Bunga nechi? Muzdagina. Mana qirov uchib beryapti. Kommentda yozinglarchi, qalay chiqdi? Hammaga yechim. Eng zo'ri mana shu ekan. Sovutishlari ham чёткий, ishlashi ham чёткий.